Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ishqibozlarim, musofirda yurgan aka ukalar, qadrli obunachilar. Mana bugun navbatdagi bir chiroyli shumkali навес imizni Toshkent viloyatiga olib kelib o'rnatdik. Mana, juda chiroyli chiqdi. Eniga 4,5, uzunasiga 7 metr размер ga bo'ldi навес imiz. Bunda навес imizdan tashqari oldida 18 metr решётка bor ko'cha tarafida. Ularni ham, xudo xohlasa, videomizni oxirigacha kuzatsalar, bir qator materiallar haqida bir tanishtirib o'tib ketamiz. Bu навес imiz, shumkali навес imiz, стойка lari 8ga 8 profil bo'ldi, ikkilik стена da. Mana, xorilari lazer listli, lazer listlari 1,8lik listdan bo'ldi. Ustidagi firmalari esa 4ga 2 profildan bo'ldi, 1,7 стена da. Juda chiroyli chiqdi. Bu shumkali навес imizni birinchi qavati faner bo'ldi. Mana, краска langan oq fanerdan qo'yildi, DWP faner. Ikkinchi qavatiga o'sha folga yozildi, 0,5 qalinligidagi folga. Uni ustidan профнастил listimizni qatirdik. Mana, juda chiroyli chiqdi bu навес imiz ham. Bu навес imizni bir kvadrat metrini 350 000 so'mdan olib kelib установка qilib berdik. Mana, ustunlarni ham taglariga chiroyli gullarni qo'yib установка qildik. Xudo xohlasa, kimga shunday навес lar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Mana, oldidagi решётка larini va darvozamizni ham, bu darvozamizga ham, xudo xohlasa, 3 yil bo'ldi. Mana, o'rnatib ketganimizdan keyin akamiz nomerimizni сохранить qilib qo'ygan ekan. Mana, telefon qilgandi. Qolgan xizmatlarni ham, xudo xohlasa, ana chiroyli qilib yakunlab bo'ldik. Mana, darvozamiz 3 yil oldingi darvozamiz. Mana, xudo xohlasa, краска lari ham juda chiroyli holatda turibdi. Mana, tepasiga козырёк qildik. Eniga 1,5 metr, oldiga chiqishi 1,5 metr, eniga 4,20 размер da bo'ldi. Bu навес imiz bir kvadrati 550 000 so'mdan leksali variantda qo'yildi. Mana, ko'rishlaring mumkin. Ana, oldidagi решётка lari, mana, haytek fasondagi, mana, chiroyli решётка lar. 18 metr решётка sini ham o'rnatdik. Buni bir metrini 600 000 so'mdan установка qilib berdik. Mana, ko'rishlaring mumkin, hurmatli aka ukalar. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, O'zbekiston bo'ylab доставка, установка mavjud, bemalol murojaat qilaverasizlar. Xudo xohlasa, chiroyli qilib joylaringga установка qilib beramiz. Mana, ko'rishlaring mumkin. Xudo xohlasa, kimga shunday darvoza, навес, решётка xizmati kerak bo'lsa, ekranimizni pastki qismiga nomerimizni qo'yib qo'yamiz, bemalol murojaat qilishlaring mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка, установка mavjud. Kanalimizni doim kuzatib boringlar. Keyingi videolarimizda ham, xudo xohlasa, o'rnatish, краска sepish jarayonlarini qo'yib boramiz. Doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hurmatli aka ukalar.